Man senga ovqat qilib desam, qozonni qorasini o'ynab balo bor. Yuv. Qiziqdi. Qizig'i mevasi. Yuv tezroq. Oshxonada yuvasan. Voy kuyovim, молодец. Qizimni boshimda ko'tarib yuraman degandi. Hatto bu qo'lda ko'tarib yuribdi. Voy, молодец. Voy, ovqatni o'ziz qilyapsizmi? Ha? Kim qilsin boshqa? Menga bergan qizingizmi? Men aytyapti, bitirishiga menga berib yuborlaymi? Tuxum qovursa, suv qaynasa tagiga olib ketyapti. A, joyi chiqsa tekin ber degan-ku. Ammo tekinga olganim rost. Hozir. Qo'shini, yaxshimisiz? Bu xotiningizga yetsangiz bo'lmaydimi? Qizim uribdi-yu. Sal detskiy. Unaqa emas-da, ko'zli qo'shini. Yur, bular ham katta bo'lib qolar, qizim. Hot. Man sizga raqs tayyorlab keldim. Qanaqa raqs? Romantik. Ko'rsat. А я иду, гуляю по луне. 2005, 2006, 2007 lar o'zi eriga shunaqa katta qizidek ko'rinadi, a? Men o'zimni choldek his qilyapman, ketdim. 2007 yil uxlab qolsam bo'larkan. Fireball.